Hammaga salom. Sizlar bilan yana 7 planet kanali. Qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qilishda davom etamiz. Napoleon 1804-yilda hokimiyat tepasiga kelgan. Gitler 1933-yilda. Farqi 129 yil. Napoleon Rossiyaga 1812-yilda hujum qilgan edi. Gitler 1941-yilda urush boshladi. Farqi 129 yil. Har ikkisi ham hokimiyat tepasiga 44 yoshida o'tirgan. Har ikkisi ham 52 yoshida Rossiyaga hujum qilgan. Har ikkisi ham Rossiyaga qarshi urushlarda sharmandalarcha mag'lubiyatga uchragan. Lincoln 1860-yilda birinchi AQSh prezidenti bo'lgan. Kennedy esa 1960-yilda. Farqi 100 yil. Har ikkisi ham juma kuni o'ldirilgan. Lincoln o'limidan keyin Johnson degan prezident bo'lgan. Kennedy o'limidan keyin ham Johnson hokimiyat tepasiga keldi. Har ikkisi AQShning janubiy shtatidan, demokrat va hokimiyatga o'tirgunga qadar senator bo'lgan. Lincoln o'limidan keyin AQSh prezidenti qilib saylangan Johnson 1808-yilda tug'ilgan edi. Kennedy o'limidan keyin AQSh prezidenti bo'lgan Johnson 1908-yilda tug'ilgan. Bularning o'rtasidagi farq 100 yil. Lincolnning qotili Wills 1829-yilda tug'ilgan edi. Kennedyning taxminan qotili Oswald 1929-yilda tug'ilgan. Farqi 100 yil. Har ikkala qotil sud bo'lganga qadar o'ldirilgan. Lincolnning Kennedy nomli sekretari o'limidan bir kun oldin ertaga teatrga bormang deb iltimos qilgan edi. Prezident Kennedyning sekretari Lincoln ham unga Dallas shtatiga qiladigan safarini keyinga qoldirishni maslahat bergan edi. Azizlar, video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni bizda tomosha qilib boring. Shirin didor qadar deb qolamiz azizlar.